18 yoshdan 50 yoshgacha ish qidirib yurgan erkak, ayol, даже oilaviylar uchun ham комната qilib beradigan ish qidirib yurganlar, mana o'sha ishni topdinglar. Bizda tushunganidek ish bor. 18 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan erkak, ayol, семейный пара, hammani ishga qabul qiladi. Yotoq, registratsiya, borib kelish, forma, mutlaqo tekin. Ish без объем desangiz, без объем, объем ga desangiz, объем ga. Minimum oyligi oddiy грузчик niki ham 3500, 105 ming rubl oylik degani. Tushunyapsizlar? Oddiy грузчик ham 1200, 1100 dollar olyapti. Albatta, videomiz manfaatli bo'lishi uchun, musofirda ish qidirib yurgan aka opa singillarimizga yetib borish uchun videoga albatta bitta-bitta like bosing. Bosdingizmi? Endi kommentda "Omad, Zuhriddin" deb yozib qoldiring. Inshaalloh, Xudo xolasa, bundan-da zo'r ishdan chiqarishda davom etamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring va pastda chiqadigan nomerlarga срочно aloqaga chiqinglar. Demak, biz boshladik. Moskva, Московский область hamda Sankt-Peterburgda yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga: kimga ishonchli va bazada turadigan registratsiya, трудодоговор, уведомление, СНИЛС, ИНН, депорт запрет tekshirish va nima uchun deport bo'lgansiz, qachon deportingiz ochiladi, mana shu ma'lumotlar hamda dokument xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, 10 yil ish stajiga ega Avaz akamizga tavsiya beramiz. Quyidagi ekranda nomerlari turibdi. WhatsApp orqali bemalol aloqaga chiqinglar va o'z ishingizni mana shu Avaz akamiz orqali bemalol har doim bitirishingiz mumkin. Avvalambor, assalomu alaykum, Zuhriddin Musofir kanalini kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, hammalarga xayrli kech deb qolamiz. Mana bugun 6 noyabr 2025-yil, bugun bizda yangi ish vakansiyasi Bristol склад i nomi, Московская область, город Pushkinodan keldi. Mana shu Bristol склад ida erkak, ayollarni ishga taklif etyapti. Erkaklar грузчик lik smenasi birinchisi 3500, без объем, yotoq, registratsiya, borib kelish, forma tekin, 105 ming rubl oylik. Грузчик hamma biladi nima ish qilishini. 18 yoshdan 50 yoshgacha. Xo'p, ikkinchi vakansiyamiz комплектовщик, ham erkak, ham ayollar. Комплектовщик minimum 3700 smenasi kuniga. Agar опыт ingiz oshib, tezroq ishlaydigan bo'lsangiz, shunchaki 4,5 ming rublgacha qo'shib berishadi. Ya'ni 3800, 3900, 4000, 4500 gacha kuniga shunchaki to'lashadi. Ishingizga qarab, minimum aytib o'tdim, 3700. Xo'p, undan tashqari uchinchi vakansiyamiz faqat ayollarga маркировщик, ya'ni stiker yopishtiradiganlar, faqat ayollar bu yerga. Ayollarga smenasi 3500, 3700 smena. Bu yerda ham 2 hafta ishlaysiz, маркировщица da 3500 dan beradi. Agar yaxshi ishlasangiz, ikkinchi haftadan keyin уже sizga 3700 to'lanadi. Oyliklari bir oyda 2 marta, har hafta avans bor. Muammosi yo'q. Xo'p, bu русский firma, pulga aldamaydi. Rus tilida ozmuncha muloqot qilish kerak. Mana ekranda nomerga bemalol telefon qilasizlar, faqat ruscha gaplashasizlar. Ismi Olga, rus firma, aytib o'tyapman. Yana nima aytish kerak? Patent o'zinglar to'laysizlar, питание o'zinglardan. Yotoq, registratsiya, borib kelish, forma tekin, hop, smenalik, без объем, xohlagan odam объем ga chiqib ketsa ham ularga farqi yo'q. Kuniga 7000 rublgacha ishlab topsangiz ham ularga umuman farqi yo'q. Xo'p, yana nima? Hamma narsani menimcha aytib o'tdim. Mana qo'limdan kelgancha to'liq ma'lumot berib o'tdim. Грузчик nima ish qilishini biladi, комплектовщик ТЗ yordamida tovar yig'adi, маркировщик и marker o'sha stiker yopishtiradi. Bo'ldi. 18 dan 50 yoshgacha rus tilidan oz bo'lsa-da xabari bor. Aynan Moskva yoki oblast patenti bor erkak, ayollarni ishga qabul qiladi. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistondan kelsa bo'lmaydi. Faqat hozirgi kunda aynan Rossiyada qo'lida Moskva yoki oblast patenti bor erkak, ayollarga rus tilidan ozgina xabari bo'lishi kerak. Tushundinglar? Dokumentlar bo'lmasa ham yoki 55, 60 yoshdagilar ham telefon qilib qiynamanglar bularni. Agar men aytib qo'yay bitta sirri, agar yaxshi ishlaydigan bo'lsangiz, склад da ishlash опыт ingiz bo'lsa, 50 emas, 55 yoshgacha telefon qilavering. 55 yoshgacha ham oladi. Aytasiz telefon qilib, "Men чётко ishlayman" desangiz, mayli, men nomdan chiqib oladi 55 yoshgacha. Faqat buni aytmanglar. Yaxshi ishlayman degan odamlarga 55 yoshgacha bemalol ishga qabul qilaverar ekan. Buni kichkina sir qilib aytib o'tdim sizlarga. Qolgan ma'lumotlar mana ekranda nomer turibdi. Ish beruvchiga o'ziga telefon qilib, men gapirgan gaplarni oddiyda so'rab olinglar. "Zuhriddin shunaqa hamma narsa bepul dedi, smenalik dedi, shu rostmi?" deb men gapirgan hamma narsani bitta-bitta so'rab olinglar, ertaga tilinglar uzun bo'ladi. Xo'p, mana shunaqa bugungi yangiliklarda. Albatta, bunaqa yaxshi ishlarni o'tkazib yubormaslik uchun nima qilish kerak deydigan bo'lsanglar, kanalga obuna bo'lish kerak va qo'ng'iroq tugmasini bossanglar, birinchi bo'lib mana shunaqa ishlar aynan sizga bu yetib boradi. Albatta, Telegram kanalimiz ham bor. Albatta, Telegram kanalimizga ham o'tib olinglar. Zuhriddin Musofir desanglar, lotinchada chiqadi, yo bo'lmasam pastda kommentariyada birinchida закрепленный turibdi. Albatta, o'sha joyda Rossiyadagi eng noxush xabar va eng yaxshi xabarlar migrantlar uchun birinchi bo'lib Telegramda chiqadi. Albatta, biz sizlarni Telegramda ham kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlar bilan har doimdagi Zuhriddin Musofir bo'ldi. Bizdagi xato kamchiliklarni ekrandagi ish beruvchini o'zi to'ldiradi degan umiddaman. Hammaga xayr, Musofirda o'zinglarni ehtiyot qilinglar.